Assalomu alaykum. Inha universiteti bilan hamkorlikda suratga olinayotgan xorijdagi tengdoshim ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Bugun biz okean ortida o'zining mehnat faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirayotgan yurtdoshimiz bilan suhbatlashamiz. Nodir Zakirov Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida tug'ilgan. Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetining xalqaro huquq fakultetini tamomlagan. Mehnat faoliyatini 2003-yilda Toshkentdagi AQSh elchixonasida fuqarolik jamiyati va demokratik islohotlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha mutaxassis sifatida boshlagan. AQShning Washington shahridagi Georgetown universitetida huquq bo'yicha magistr unvoniga ega bo'lgan. 2009-yildan hozirga qadar Washingtondagi Jahon banki shtab-kvartirasida korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha mutaxassis vazifasida faoliyat olib boradi. AQSh davlat departamentining Benjamin Franklin unvoni sovrindori. Korrupsiyaga qarshi kurashish mavzusida qator xalqaro konferensiyalar dagi nutqlari bilan jamoatchilik e'tiborini qozongan. Shuningdek, Nodir Zakirov Britaniyaning Macmillan nashriyoti tomonidan O'zbekiston o'rta maktablari uchun chiqarilgan ingliz tili darsliklari ham muallif hamdir. Oilali, 2 nafar farzandi bor. Assalomu alaykum Nodir aka, yaxshimisiz? Siz bilan onlayn bog'lanib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum. Tomoshabinlarga kattakon salom Amerika poytaxti Washingtondan, tengdoshlarimizga, akalar, ukalar, opa-singillarimizga hammaga iliq salomlar Amerikadan. Mana siz hozir Amerikadasiz, to'g'rimi? U yerda menimcha vaqt tafovuti anchagina katta bo'lsa kerak. Adashmasam, u yerda hozir tong yotyapti. Hozir ham biz 10 soat orqadamiz O'zbekistondan ko'rib turibsiz. Washingtonda bugun endi kun boshlanyapti, yomg'irli kun. Orqamizda turgan mana bu Washington monumenti, Washingtonni qoq markazidamiz. U yerga endigina borganlar vaqt rejimiga moslashishga ancha-muncha qiynalishsa kerak. Vaqt tafovuti bilasizmi? Bir haftacha vaqt ketadi, bir vaqt zonasidan ikkinchi vaqt zonasiga ko'chsangiz. Chunki O'zbekistonda mana kun tugayotganda bu yerda hozir kun boshlanyapti. Taxminan bir hafta ichida shu vaqtlarga o'rganib ketasiz. Lekin eng qiyin o'rganadigani shu yaqinlaringiz bilan, qarindosh urug'i, do'st birodarlaringiz bilan muloqot qilish uchun ham vaqtni to'g'ri tanlash kerak. Ular uyg'oq bo'lish kerak, sizda ham juda ham kech yo juda ham erta bo'lmasligi kerak. Mamlakatimiz yoshlari sizni yaxshi tanishadi. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ham anchagina faolsiz. Keling, o'zingiz haqingizda gapirib bering. Asli qayerdansiz? Qanday qilib u yerlarga bordingiz? Qanday qilib o'z faoliyatingizni u yerda boshladingiz? Shu haqida bilmoqchimiz. Albatta, albatta. Aslida O'zbekistonning Qo'qon shahridanman, Farg'ona viloyatidan. Qo'qon shahrida tug'ilib o'sganman, shu yerda o'qiganman. Undan keyin Toshkent shahrida Jahon iqtisodi va diplomatiya universitetida xalqaro huquq yo'nalishi bo'yicha o'qiganman. Shu o'qishim davomida men juda ko'p tashkilotlar bilan hamkorlik qilishni boshlaganman. Talabalik davridanoq qayerlardadir stajirovkalarda o'tganman. O'qishni tugatib, Toshkentdagi Amerika elchixonasida demokratik rivojlanish va fuqarolik jamiyatini rivojlantiradigan mutaxassis bo'lib ishlaganman. O'zbekiston bo'yicha turli viloyatlarga sayohat qilardim. Yoshlar tashkilotlari bilan, ayollar tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari bilan yaqindan ishlab kelardim. Lekin bir vaqt keldida shu qilayotgan ishlarim menga hali kundalik odat bo'lib qoldi, hali rutina deydi. Shundan keyin men o'zim shunaqa insonman, agar o'zimni bir qiyinroq vaziyatlarga solib turmasam, o'zimni bir sinovlarga solib turmasam, shaxsan rivojlanmayman va professional nuqtai nazardan rivojlanmayman. Shuning uchun 2008-yili men qaror qildim, o'zimni akademik unvonimni davom ettirishni va Amerikadagi nufuzli Amerika universitetlariga magistraturaga topshirdim. Huquq bo'yicha bir nechta universitetlar meni qabul qilishdi, lekin Washingtondagi Georgetown universiteti menga o'zlarini grantlarini taqdim etganligi uchun va bu universitet mamlakat poytaxtida joylashgani uchun va u yerda dars beradigan professorlar ko'rinarli, taniqli professorlar, siyosatchilar, yuristlar bo'lganligi uchun shu universitetni tanladim. Bu universitetni o'qib yurgan davrimda mana rezyumem bu yerdagi, demak, Jahon banki mutaxassislari qo'liga tushib qolgan va shu davrda ularga rus tilini, o'zbek tilini biladigan yurist kerak bo'lgan. Shunda ular meni bir loyihaga taklif qilishdi. Bu loyihada talaba sifatida, stajyor sifatida qatnashdim va qisqa muddat ichida ko'rsatgan faoliyatim ularga yoqib, ular meni ishga taklif qilishdi doimiy ravishda. Shundan buyon shu xalqaro tashkilotda yurist sifatida ishlayman. Mutaxassisligim korrupsiyaga qarshi kurashish. Ya'ni aytmoqchisizki, til bilishingiz sizga dunyo eshiklarini ochdi, to'g'rimi? Albatta, til bilish bu kalit. Men ko'p yoshlar bilan muloqot qilganda o'z ukalarim bilan yoki ijtimoiy tarmoqlarda qayta-qayta ta'kidlayman, til bu kalit. Til kasb
bo'lmasligi mumkin, lekin til bilish sizga dunyo ilmlariga yo'l ochadi, dunyodagi imkoniyatlarga sizga eshiklarni ochib beradi. Mana biz yana bilamiz, ko'p mamlakatlarda bo'lasiz. Bu mamlakatlarga qanday tashrif bilan borasiz? Ish yuzasidanmi yoki sayohat qilish ishtiyoqi sizda kuchliligi uchunmi? Bu endi ijtimoiy tarmoqlarda yoritayotganim, albatta bu shaxsiy mani fikrlarim, shaxsiy sayohatlarim, lekin aslida ular ish bilan bog'liq. Lekin men hozir bu muloqotim siz bilan O'zbekiston fuqarosi, o'zbekistonlik bir yosh yigit sifatida, qaysidir bir tashkilot sifatida, xodimi sifatida emas. Shuning uchun fikrlarimni shaxsiy fikrlar deb qabul qilasiz. Xuddi shunday ijtimoiy tarmoqlarda ham ish yuzasidan sayohat qilsam-da, lekin ijtimoiy tarmoqlarda bildirgan fikrlarim mani shaxsiy fikrlarim. Shuning uchun dunyoning turli mamlakatlariga xizmat yuzasidan safarlar qilaman va shu safarlar davomida harakat qilaman bu davlatlarni O'zbekiston bilan solishtirishga, O'zbekistondagi sharoitlar bilan, O'zbekistonda nima afzalligi bor ulardan? Madaniyatimizda bo'ladimi, oshxonamizdami yoki umuman tabiatimizdami? U davlatlarda qanday afzalliklar bor? O'shalarni o'rganib, O'zbekistonda qanday tatbiq qilsa bo'ladi? Shunaqa mulohazalarni ijtimoiy tarmoqlarda bo'lishga harakat qilaman, chunki dunyo ko'rish odamni dunyo qarashini ham kengaytiradi. Mana yaqinda Afrikadagi sayohatingiz haqida ham bir post joylashtiribsiz ijtimoiy tarmoqda. Ya'ni Akrada bo'libsiz. Bu haqidagi taassurotlaringiz bilan bo'lishsangiz. Endi juda ko'pchiligimiz bilamiz, Afrika davlatlarida demak rivojlanayotgan davlatlar ko'p. Ularda shartlar turli. Demak iqtisodiy qiyinchiliklar bo'ladimi yoki salomatlik bilan bog'liq muammolarmi? Shularni biz odatda umumiy tushunchaga egamiz, lekin o'sha yerga borib, o'sha yerda yashayotgan odamlarning hayoti bilan yaqindan tanishgandan keyin, bir xarobalarda yashayotgan mahallalarni ko'rib, juda ham nochor ahvolda yashayotgan bolakaylarni ko'rib, odam juda ham ta'sirlanib ketadi. Haqiqatan ham dunyoda qiyin sharoitlar bor. Rivojlanish oldida juda katta muammolar oldida turgan davlatlar bor. Shuning uchun shukr qilish kerak, bizni yurtimiz shunaqangi bir toza, tabiati chiroyli, odamlarimiz toza. Shundan kelib chiqib bizda unaqa bir jiddiy kasalliklar yo'q. O'zbekistonda ham albatta qandaydir muammolar bor, ularni hal qilishga harakat qilyapmiz, lekin uni jahon miqyosida solishtirsangiz, albatta juda nochor ahvolda yashayotgan davlatlar ham bor. Shundan kelib chiqib aytganim, O'zbekistondagi davlatda tug'ilganimizga Xudoga shukr, shunaqangi jannat makon yurtimiz bor degan fikrlarni bildirgandim. Gana davlati, Afrikadagi Gana davlati poytaxti Akrada, demak tarixiy qismini aylanib yurganimizda baliqchilar qishlog'i bor ekan. Shu baliqchilar qishlog'ida bu bolalar endi yugurib o'ynab yuribdi, juda ham imkoniyatlar bor deb bo'lmaydi, tashlandiq joylar. Shunday ham bolalar o'ziga o'yinlar topib yuribdi. Bolacha ingliz tilida gapirmas ekan, lekin baliqchasini ushlab kelib, "Mani birga rasmga olib qo'ying" deb undadi. Shundan rasmga olib qo'ydimda bir qaniydi niyat qilib qo'ydim, shu imkon bo'lsa ekan, shu bilganimda bolachilar bilan ko'rishganda bir shirinliklar olib kelib bergan bo'lardim, xijolat bo'lib qoldim. Nodir aka, sizni suhbatlaringizda, yozganlaringizda haqiqiy o'zbek ruhi bor. Vatanni sevishingiz, yurtga bo'lgan muhabbatingiz ro'y-ros ko'rinib turadi-da. Yurtga qaytish istagi bormi sizda? Albatta, juda o'rinli savol. Bu savol menga qayta-qayta beriladi ijtimoiy tarmoqlarda. Ayniqsa Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bilan Nyu-Yorkda bo'lgan uchrashuvimizdan keyin juda ko'pchilik murojaat qilishdi. Sizni prezident bilan uchrashuvingizni ko'rdik, sizni murojaatingizni ko'rdik ijtimoiy tarmoqlarda. Endi O'zbekistonga qaytasizmi deb. Men juda ham albatta xohlayman O'zbekistonga qaytishni. Mani oilam doim O'zbekiston bilan bog'liq. Qachonki biz sog'inch bilan yashaymiz. Mana shu prezident bilan bo'lgan uchrashuvda e'tibor bergan bo'lsangiz, juda taniqli olimlar, Amerikaning nufuzli tashkilotlarida, ilmiy muassasalarida faoliyat yurib, yutuqqa erishgan olimlar edi. Ularning orasiga biz ham kamtarona qo'shilib qoldik, u qadar tajribaga ega bo'lmasak ham. Lekin shundan kelib chiqib, men tan berdim yurtboshimizga, Shavkat Mirziyoyevga munosabatlari, shu chet elda yutuqqa erishgan vatandoshlarimizga bo'lgan munosabatlari samimiy suhbat davomida aks ettirildi va chin ko'ngildan qiziqish bildirdilar. Bizning yurtimizda hozir sizdek mutaxassislarga ehtiyoj katta. Kelib, ko'chib kelmasangiz ham hech bo'lmasa kelib bir ma'ruzalar o'qinglar, shogirdlar orttiringlar, bilimlaringni, bilganlaringni bo'lishinglar deb. Bu juda o'rinli gaplar. Hozirgina
O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan uchrashuvdan chiqdim. Nyu-York shahrida bo'lib o'tgan bu uchrashuvda 18 nafar o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida turli soha vakillari bo'lib, turli sohalarda ishlayotgan, yutuqlarga erishgan vatandoshlarni yig'ishdi. Mani faoliyatim hozir Amerikadan turib, shunaqa katta tashkilotdan turib, O'zbekiston manfaatlari va O'zbekiston hukumatiga yordam berish bo'lgan faoliyatim menimcha hozir juda ham muhim shu yerdan O'zbekiston manfaatlarini bildirishim. Xuddi shunday investitsiya sohasida ishlayotgan yoshlarimiz bor. Ular ham Amerikada Wall Streetda har xil juda hurmatga sazovor tashkilotlarda ishlashadi. Ularning ishi O'zbekistonga investorlarni yuborish. Men o'ylayman, qiziqishlar juda ham ortyapti. Mana shu Washingtondagi O'zbekiston elchixonasi juda faoliyatlari faol va tushunishim bo'yicha shunaqanga xizmatlar yaratilyaptiki, chet eldagi mutaxassislarni O'zbekistondagi loyihalarga jalb qilish bo'yicha shunaqa idora xizmat tuzilyapti O'zbekiston hukumati ichida va bu idora bilan chet eldagi yoshlarimiz to'g'ridan-to'g'ri boshlanib o'z takliflari bilan chiqishlari mumkin. Mana sentyabr oyida yurtboshimizning Amerikaga qilgan safarlari chog'ida ular o'zbek diasporasi bilan uchrashdilar va bu uchrashuvni siz qanchalik ishtiyoq bilan, intizorlik bilan kutganingizni biz bilib oldik. Va bu haqida hattoki Amerika ovoziga ham intervyu bergan ekansiz. Keling shu haqida ham to'xtalib o'ting. Suhbatingiz qanday o'tdi? To'g'risini aytsam, prezident Mirziyoyev saylanganda, prezident bo'lib saylanganlarida men ko'p ma'lumotga ega emasdim. Albatta bilardik, avval bosh vazir bo'lganlar, lekin qanaqangi islohotlar bizni kutayotganini tasavvur ham qila olmasdim. Mana shu birinchi yilni o'zidayoq qilayotgan islohotlari, bu rahbarni va ularni komandalarini qilayotgan islohotlari meni juda ham lavq qoldirdi, nafaqat meni, dunyo hamjamiyatini, hattoki katta xalqaro tashkilotlar O'zbekistonni qilayotgan islohotlarni maqtab chiqdi. Shavkat Miromonovich bilan to'g'ri bir samimiy suhbat bo'ldi, rasmiyatchilik yo'q, bir bildirgan fikringizga ochiq qabul qilib va ochiq reaksiya qilishdi. Men misol uchun aytdimki, Shavkat Miromonovich, mana shu siz prezidentlikka kelishingizdan avval xalqni dardlari shunaqa shunaqa edi, lekin siz kelganingizdan buyon shu muammolar bartaraf bo'lyapti. Masalan, gaz, svet muammolari desam, albatta gapimni to'xtatib, men sizga va'da beraman, bu yil gaz, svet muammolari hal bo'ladi. Bu oddiy xalq muammosi bo'lishi mumkin, lekin shu yurtboshini, yurt rahbarini xalq dardiga befarq bo'lmagani va gapini ustida turgani odamda u rahbarga nisbatan yana bir pog'ona hurmatni oshiradi. Mana hozir yurtimizda jadal rivojlanish jarayoni har jabhada davom etmoqda. Xususan qo'shnilarimiz bilan aloqalarni yanada yaxshilayapmiz. Bunga munosabatingizni bilmoqchimiz. Shaxsan men O'zbekiston fuqarosi sifatida va Tojikiston bilan muloqotimiz tiklanayotganiga, ikki yurt undan avval prezident Islom Karimov aytgandek, o'zbeklar va tojiklar ikki tilda gapiradigan bir xalqda, biz tarixan bir xalq bo'lganmiz. Bu qo'shnichilik aloqalari o'zbek madaniyatini qoniga singib ketgan. Qo'shnilar bilan inoq bo'lish, og'ir kunda birga bo'lish, xursandchiliklarni bo'lishish. Shuning uchun yon qo'shnimiz jon qo'shnimiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston, barchalari, Afg'oniston hammalari bilan inoq bo'lganimiz yaxshi va hozirgi hukumatni shu aloqalarni tiklayotganda men shaxsan O'zbekistonni sevadigan fuqaro sifatida juda ham olqishlayman. Agar har bitta o'sha islohotlarni hozir tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, ularga baho beradigan bo'lsak, menimcha ko'rsatuvingiz vaqti yetmaydi. Sizni eng to'lqinlantirgani qaysi bo'ldi? Islohotlarning ichida eng kattasi bu, demak, erkin valyuta konvertatsiyasini ta'minlash bo'ldi. Bu eng katta qadamlardan. Men o'ylaymanki, hozirgacha O'zbekistonni aksariyat jahon hamjamiyatiga nisbatan bir yopiqroq qilib turgan vaziyat shu edi. Endi hozir men tashqaridan kuzataman, juda ko'p investorlar bilan, Amerikadagi biznes jamoalari bilan muloqotda bo'laman albatta va ulardan kelayotgan fikrlarni ko'rib, ijobiy fikrlarni ko'rib, men umidim katta. Shuning uchun men uchun eng muhim islohot bu bo'ldi. Keyingi kutayotgan islohotlarim qanday? Demak, soliq tizimini islohoti juda ham muhim. Mana shu hozirgi 2018-yilda eng asosiy islohoti bo'lyapti menimcha va albatta mana shu soliq tizimini isloh qilishda oddiy xalq bilan, biznes, tadbirkor jamoalar bilan va albatta hamjamiyatimizda, shu yurtimizdagi hammani fikrini, e'tiborini olish kerak, chunki soliqni to'laydigan mana shu odamlar,
va uchinchi islohotman juda ham umid qilib qolaman, juda ham mustahkam sud tizimiga ega bo'lamiz. Qonunni doirasida sudlar hech kimdan bir bo'ysunmasdan, faqat qonunga bo'ysunib adolatni ta'minlaydigan tizim bo'ladi. Shunda investorlar ham qo'rqmay kiradi yurtimizga. Shunda ular o'z sarmoyasini olib kirsa, ertadan keyin bir muammo yoki tortishuvlar kelib qolsa, biladi ularni sud adolatli qarorga chaqirib himoya qilib beradi ularning manfaatlarini. Nodir aka, keling shaxsiy hayotingiz haqida gaplashsak. Mana biz bilamiz, siz qo'qonlik ekansiz. Qo'qonliklar oshga juda usta bo'lishadi deb eshitganmiz. Aytingchi, u yerda ham bir choyxona palovini tayyorlab, oilaviy diydorlashib, suhbatlashib ham turasizlarmi? Albatta, albatta. Hammani bir o'zini O'zbekistonda bo'lgandek bir doirasi bor. Har bir shaharda o'zbek jamoalari bor. Bu jamoalar albatta yig'ilib tadbirlar qilishadi, oilaviy. Undan tashqari yigitlar ham yig'ilib bir choyxonalar qurib turiladi. Bu yerda bir akalarimiz o'choqlar qurib qo'yishgan, O'zbekistondan qozonlar olib kelib qo'yishgan. Goh-gohida bir tabiat qo'yniga chiqib oshlar qurib turiladi. Bundan tashqari yiliga bir o'zbeklar sayli bo'ladi. Har xil shtatlarda, biz yashaydigan Virginiya shtatida ham, Washington atrofidagi yashaydigan o'zbeklar yig'ilishib katta bir o'rmonni oldidagi daryoni bo'yidagi parklarga borib, katta qozonda osh qilishadi. Oshpaz akalarimiz bor. Shu yerda bolalar yilligi milliy ismoshlarda kiyib, raqslar tushib, o'yinlar qilib, xursandchilik oilalar bir-bir bilan tanishadi. Facebook ijtimoiy tarmog'idagi postingizda shunday yozyapsiz: Qo'qonlik novoylarning original vizitkalari. Bugun Vashingtonga AQSh Davlat departamenti alishu dasturi orqali kelgan jurnalistlarga intervyu bergandim. Ona shahrimdan patir non olib kelishibdi deb. Ona shahringizdan kelgan ushbu ne'mat sizni qanchalik ta'sirlantirdi? Yurt bilan bog'liq sog'inch har doim bor chet elda yurganlarda. Ayniqsa birinchi boshda ko'chib kelganda hali do'sti birodari qarindosh-urug'larni topmaganlar juda ham siqilib qoladi. Men o'ylayman, shu chet eldagi yurtdoshlarni birlashtiradigan, chet eldagi yoshlarimizni birlashtiradigan, o'sha Amerikaga ko'chib kelishyaptimi, o'qishga kelishyaptimi, shularni birlashtirib, yordam beradigan tashkilotlar qilishimiz kerak. Mana Amerikadagi o'zbeklarga juda ham yaxshi tanish bo'lgan Asqar Ali Karimovni siz ham bilasizmi? Asqar Ali akani juda ham hurmat qilaman. U kishi bilan shu prezident bilan uchrashuv davomida tanishib qoldim. Prezident bilan uchrashuv juda ko'p yutuqlarga erishgan vatandoshlar bilan tanish imkonini berdi. Ular bilan haligacha aloqalar o'rnatib turamiz. Shu doim Washingtonga kelsa ko'rishamiz. Asqar Ali aka ajoyib inson. Bu kishi juda ham haligi o'zbekni askiya madaniyatini juda ham kiyib olgan deydi-ku, ajoyib kuldiradigan inson. Bu bilishim bo'yicha adashmasam, Asqar Ali aka hozir O'zbekistonga shu prezidentimiz takliflari bilan qaytishyapti. Bu qaytayotganlardan faqat bittasi emas, bir necha shunaqa kishilar qaytishni boshlagan va O'zbekistonga o'z hissalarini qo'shishlarini va O'zbekiston hukumatida hozir ayniqsa nufuzli Amerika, Yevropa, dunyoning nufuzli universitetlarini bitirib, katta-katta tashkilotlarda ishlab, hozir hukumat vazifalarini qo'lga olayotganlarni katta umid uyg'otadi. Chunki ular dunyo ko'rgan odamlar, dunyo tajribasini olib kelib O'zbekistonga tatbiq qilishni boshlasa, men o'ylayman, prezidentni qilayotgan islohotlarga bir juda katta yelkadosh bo'ladi bular. Nodir aka, Facebookdagi yana bir postingizda atlas ko'ylak kiygan mallasoch ayollar haqida ham yozgan ekansiz, hattoki ularni suratlarini ham joylashtirgan ekansiz. Aytingchi, amerikaliklar ham bizning milliy matoimiz atlas haqida bilishadimi? O'tgan 5 yil mobaynida juda bir modaga aylandi. O'zbeklarni atlasu adreslari ikat deb bilishadi xorijda. Juda ham modaga aylanib ketdi. Hattoki shu haligi malla soch, haligi blondinka deymiz, shunaqangi ayollar ham kiyib o'tib ketayotganini ko'rib hayron qolasiz. Qachon xayolingga kelgandi o'zbekni shunaqangi atlasu adreslarini Amerika poytaxti Washingtonda malla soch ayollar kiyib yuradigan maqsadda yozgan? Men o'ylayman, O'zbekiston madaniyati, O'zbekiston oshxonasi hali dunyoga u qadar juda ham tanilmagan. Buni O'zbekistonni hali ko'p o'rganish kerak, jahon hamjamiyati, va o'ylayman, biz ular uchun hali jumboq va mana shu turizm orqali, bizni investitsion klimatimiz orqali bizni mamlakatimiz sekin-sekin dunyoga tanila boshlaydi. Men olqishlayman har doim. Mana bizni mashhur oshpazimiz bor, yosh oshpaz, ko'pchilik biladi ijtimoiy tarmoqlar orqali. Bahriddin Chustiy deb bilamiz oshpaz. Shu kishi misol uchun, shu yigitimiz dunyoga O'zbekiston taomlarini, O'zbekiston oshxonasini tanityapti. O'sha katta osh rekordi bo'ladimi yoki yangi loyihalari bilan?
yoki oddiy san'atkorlarimiz, bokschilarimiz dunyoga tanitganda juda ham xursand bo'laman. Turizmni rivojlantirishning eng asosiy tamoyillari bu turistlarga sharoit yaratish. Men sayohatchi sifatida bilaman, turistlar hozirgi zamonaviy turistlar nimani xohlaydi? Zamonaviy turistlar hozir zamonaviy avlodga o'xshab, hamma narsasi barmog'ining ostida, telefonida. Bitta knopkani bosib, telefonida mehmonxonani bron qiladi. Bittasi bilan telefon samolyotga bilet oladi. Xuddi shunaqa qilib, telefon orqali hamma narsani texnologiya orqali qiladi. Ikkinchidan, O'zbekistonga uchib kelishni nisbatan arzonroq qilish kerakda, buning uchun raqobat bo'lish kerak. Hozir O'zbekistonga aksariyat uchadigan ko'rsangiz, Yevropa davlatlaridan O'zbekiston havo yo'llari. Endi O'zbekistonda boshqa avialiniyalar yo'q. Men o'ylayman, O'zbekistonda ham boshqa davlatlarda bo'lgani singari low coster, ya'ni arzon narxli avialiniyalar tashkil qilishga yo'l ochib berish kerak. Viza yoki ro'yxatdan o'tish talablarini mana boshlandi shu jarayon. Mana shularni yakunlab olsak, menimcha turizmni rivojlantirishiga bu katta hissa qo'shadi. Chunki mana oddiy misolda aksariyat keladigan turistlar O'zbekistonga shu tur paketlarini sotib olib, Yevropadan yoki Osiyodan kelayotgan bir pensionerlar olaylik. Lekin dunyoni aksariyat turistlari u guruh-guruh bo'lib keladigan turistlar emas. Aksariyat turistlar yoshlar, yosh oilalar. Ular nima qiladi? Biletni o'zlari sotib olishadi, eng arzon biletni, chunki hamma tejashni yoqtiradi. Hamma narsani internet orqali qilishni yaxshi ko'rishadi va kirib kelganda ortiqcha viza talab qilmaydigan, ortiqcha ro'yxatdan o'tadigan talablarsiz bo'lgan davlatlarga ko'proq borishadi. Va o'sha turizm rivojlangan davlatlarni olib qarasangiz, o'sha Italiya bo'ladimi, Misrdanmi, Turkiyadanmi, aksariyat viza olish tartiblari juda ham oson, ortiqcha ro'yxatdan o'tish talablari yo'q. Misolchimizda O'zbekistonga kelganda albatta turgan mehmonxonasidan militsiya idoralari orqali ro'yxatdan o'tib, qaysi mehmonxonada turganini chegaradan chiqib ketganda ko'rsatish kerak. Bu menimcha ortiqcha talablar, mana shunday qog'ozbozlik talablarini bekor qilinsa ham, bu ham ancha O'zbekistonni turizm borasida obro'sini ancha ko'taradi. Yana bir postingizda flashmoblarda ishtirok etmayman, ammo bunda muhim muammolardan biri ko'tarildi. Shuning uchun men ham qatnashyapman. Siz ham qatnashing deya da'vat bilan chiqibsiz. Hattoki bir shartda turli vaziyatlarda kitob o'qiyotganingizni suratga oling deb ushbu videorolikni ham qo'yibsiz. Bundan ko'zlangan maqsad nima edi? Maqsad, men o'zim juda ham ko'p kitob o'qiyman. Demak, shu ertalab turishdan boshlab avtobusda ishga ketayotganimda tushlik qilayotganimda, ozgina bo'sh vaqtim chiqib qolsa, hattoki o'sha yugurish vaqtida ham audio kitoblarni yoki podkastlarni eshitib ketaman. Muammoni ko'targanim, O'zbekistonda o'tgan 25 yil davrida deyarli bizni adabiyotimiz rivojlanmadi. Yetarli darajada tishga bosib o'qiydigan kitoblar, asarlar, ular badiiy bo'ladimi, hujjatli kitoblar bo'ladimi, juda ham kam chiqqan. Shuning uchun bizda bir avlod shakllanyaptiki, dunyo bilimlaridan qolib ketayotgan. Chunki bizda bir 10 ta kitob chiqqunigacha dunyoda 100 mingta, millionta kitoblar chiqib ketyapti. O'zbekistonda o'qishni rivojlantiradigan flashmob hammani ko'proq o'qishga, qanday vaziyatda bo'lmasin, qanaqa vaqt bo'lmasin o'qishga taklif qiladigan. Mana sizlarni mana shu flashmobda qatnashishga taklif qilaman. Flashmobda qatnashish uchun turli joylarda, turli qiziqarli vaziyatlarda kitob o'qiyotganingiz foto surati yoki video suratini ijtimoiy tarmoqlarda quyida ko'rsatilgan hashtag bilan bo'lishishingiz kerak. Shuning uchun agar biz kelajagimizni haqiqatan ham rivojlangan davlat sifatida ko'rmoqchi bo'lsak, birinchi o'rinda bu bilim olishdan boshlanadi. Amerikada chaqaloqlar tug'ilgandan boshlab jajji bolalarga onalar, otalar, ayniqsa otalar ovoz chiqarib kitob o'qib beradi. Bizi bolalarimiz shu haligi yaslini boshlashganda hali o'qishni bilishmaganda maktabdan faqatgina bitta topshiriq bo'lardi. Kuniga 20 minut bolangizga kitob o'qib bering. Va mana shu har kuni davom etadi. Kuniga 20 minut kitob o'qib berasiz, qachonki o'zi o'qishni o'rganib olmagunigacha. O'zini o'qishni o'rganib olgandan keyin bola to'xtamay kitob o'qishni boshlaydi, chunki qiziqib qolgan. Deyarli televizor, bizning uyimizda televizor yo'q, televizor ko'rmaymiz. Shuning uchun bolalar asosan o'qishadi. Hattoki nonushta paytida ham kitob o'qib o'tirishadi, yotishdan oldin kitob qo'ldan tushmaydi. Mana shuni har qanday vaziyatda ham kitob o'qish, ya'ni extreme reading. Amerika maktablarida ham mana shu ko'p targ'ib qilinadi. O'tgan yil davomida shu extreme reading degan flashmob juda keng tarqaldi. Kelinglar, biz ham har xil vaziyatlarda kitob o'qiyotganimizni bo'lishaylik dedim-da, bu
keng tarqab ketdi. Hattoki bir taniqli tadbirkorlarimiz O'zbekistonda ko'ziga ko'ringan ziyolilar ham buni bo'lishgandan keyin ko'pchilik ko'rishni boshladi. Telefonni qo'lingizga olib bir narsani ko'rib o'tirgandan ko'ra qo'yib qo'ying deb o'qing. Agar telefonga o'rganib qolgan bo'lsangiz, telefonda ham kitob o'qish imkoni bor. Kitoblar qo'yib olingda keyingi safar bir boshqa narsaga kirib ketishdan oldin kitobga kirib keting. Shuni bola ko'rib, bola ham o'qishni boshlaydi va televizor vaqtini kamaytirish kerak. Bolalar bilan qanchalik ko'p kitob o'qilsa, menimcha juda ham foydali. Men tavsiya etardim, agarda siz dunyoda bir narsani juda ham yaxshi ko'rsangiz, qaysidir sohani, albatta o'shanda katta mutaxassisga aylaning. Bu siz akademik sohada bo'ladimi, yurist bo'lasizmi, doktor bo'lasizmi, oddiy novvoy yoki oshpaz bo'lasizmi, o'zingizni ishingizni ustasiga aylaning va buning uchun nimaki kerak bo'lsa o'sha harakatlarni qiling. Chunki siz o'zingizni sohangizda ustingiz bo'lsa, har doim siz o'zingizni yo'lingizni topib ketasiz. Va ikkinchi aytmoqchi bo'lganim, yoshlarimizga til o'rganinglar, ingliz tilini. Ingliz tili dunyo tili, dunyo ko'ring, ko'p o'qing, O'zbekistonda o'qing, chet elda o'qing, bilimlaringizni oshirib, O'zbekistonga qaytib kelib foydasi tegadigan inson bo'ling. Va kelajak kasblariga juda ham muhim e'tibor bering. Kelajak kasblar hammasi fan bilan bog'liq. Texnologiyalar, meditsina, genetika, biokimiya, ular hammasi kelajak kasblari. Shuning uchun maktabda ximiya, fizika, matematika fanlarini, tillarni juda ham puxta o'rganing. Albatta faol bo'ling. Nodir aka, qimmatli vaqtingizni ayamaganingiz, mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur sizga. Salomat bo'ling. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymizki, bu suhbatimiz sizda ham iliq taassurotlar qoldirdi. Ko'rsatuvimizning keyingi qahramoni aynan siz bo'lishingiz mumkin. Buning uchun esa ekranlaringizda namoyon bo'lgan manzilga o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumotni taqdim eting. Kelgusi sonlarimizda yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.